Food blogerlikka davoyim yo'q-u, lekin sizlarga buni ko'rsatib bo'lmasam bo'lmasdi. Ayniqsa hozir gripp sezon vaqtida ayni muddao bo'lgan taom. Bugun sizlarga o'ziga xos ta'mga ega bo'lgan behili oshni qo'qonchasiga pishirib ko'rsatib bermoqchiman. Qizib turgan yog'imizga go'shtimizni va piyozimizni solib, yaxshilab qizartirib olamiz. Orqasidan sovuzimizni solamiz va tuz sepib, yaxshilab aralashtiramiz. Menimcha tayyorlanishi eng tez va oson bo'lgan taom bu osh hisoblanadi. Sovuzini qovurish bilan birgalikda qaynoq suvni guruchimiz ustidan quyib qo'yamiz. Behi ovqatga o'ziga xos ta'm berish bilan birgalikda uning hazm bo'lishini ham osonlashtiradi. Sovuzimiz ustiga suv quyib, zirve holatiga keltirib olamiz. Ustidan behini qo'yib, ma'lum vaqtga qaynashga qoldiramiz. Tayyor bo'lgan zirvegimizdan behilarini olib, guruchimizni solib, damlashni boshlaymiz. Uyimizda buvim va opog'im borlar, shuning uchun guruchni ozgina yumshoqroq qilib damlaymiz. Guruch suvini tortib bo'lgandan keyin ustiga behisini qo'yib, damlab qo'yamiz. Oshqozon kasalligi bor odamlar ham sizga duo qilib yeyishadi. Ishonaringlar, osh qolib behisni yeysizlar. Behili oshni sizlarning viloyatlaringda qanaqa tayyorlashadi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Shuncha harakat qildim, menga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar. Hammaga yoqimli ishtaha.